Assalomu alaykum kanalimizning doimiy muxlislari. Dorivor giyohlardan qancha payt qo'llaniladi? Dorivor xususiyatli giyohlardan foydalanishda bemorning umumiy holati, yoshi, tana vazni, surunkali xastaliklarning mavjudligi, xastalik darajasi inobatga olinishi darkor. Surunkali tus olgan kasalliklarda sekin ta'sir qiluvchi giyohlar foydalaniladi. 23-35 kun davomida kuniga 3 martadan qabul qilinadi. 2 haftalik tanaffus bilan muolaja yana takrorlanadi. O'tkir tus olgan xastaliklarni davolashda esa tez ta'sir qiluvchi dorivorlar qo'llaniladi. Muolaja kursi 2-2,5 hafta davom etadi. Tez shifo topish uchun giyoh damlamasi, choy, sharbat, tindirma orqali har 2 soatda ichib turiladi. Dorivor damlamalar ovqatlanishdan 1,5 soat o'tgach iste'mol qilinadi. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling va hamisha sizlarga sihat-salomatlik tilab qolamiz.